Bu yaramaz bola xonadonda biroz obro orttirdi diye hayolidan o'tkazdi u. Valeno onu darhol bolalarga tarbiyachi qilib olsa kerak, yo bo'lmasa Elizaga indamay uylanib ketaverish ham mumkin. U holda ham, bu holda ham ichida mendan kulib yuradi. Lekin ana shu jo'yali mulohazalariga qaramay, janob de Renal o'z noroziligini shunday qo'pol so'zlar bilan izhor qila boshladiki, asta-sekin Julianning ham jahli chiqib ketdi. De Renal xonim ko'z yoshlarini arang tiyib turardi. Ular stol yonidan turishgan zahoti xonim Julianning yoniga kelib, uning qo'ltig'idan tutdi-da, boqqa chiqib sayr qilishni taklif etdi. U yigitning qo'liga do'stona tayanib oldi. Biroq De Renal xonim nima deb tasalli bermasin, Julian nuqul "Bu ayollar ana shunaqa bo'lar ekan" deya ohista javob qilardi. Janob De Renal ularning yonida borardi. Uni ko'rib Julianning g'azabi yanada jo'sh urardi. U birdan De Renal xonimning o'ziga ochiqdan-ochiq tayanib olganini sezib qoldi-yu ijirg'anib ketdi. U xonimni qo'pollik bilan itarib yubordi-da, qo'lini tortib oldi. Uning baxtiga janob De Renal bu yangi beadablikni sezmay qoldi. Buni faqat dugonasining yig'lab yuborganini ko'rgan Dervil xonim payqadi. Xuddi shu payt janob De Renal bog'ning narigi chetini kesib o'tgan va o'zgalarga yurish man qilingan yo'lkadan yurishga jur'at etgan dehqon qizchaga tosh ota boshlagan edi. "Janob Julian, o'tinaman, o'zingizni bosing. Har qanday odamning ham kayfiyati buziladi-ku, axir", dedi unga qarab Dervil xonim. Julian unga cheksiz nafrat bilan sovuq nazar tashladi. Bu nigoh Dervil xonimni hayratga soldi. Ammo u yigitning bu qarashi bilan nima demoqchi ekanligini payqaganida yanada ko'proq ajablanardi. U holda xonim Julianning ko'zlaridan intiqom olishini uqqan bo'lardi. Robespierrelar turgan gap xuddi ana shunday xo'rlik tortilgan daqiqalarda yuzaga keladi. "Bu Julianingiz juda qahr qattiq ekan-ku, men undan cho'chib qoldim", dedi asta Dervil xonim dugonasiga qarab. "Negayam jahli chiqmasin axir", deya javob qildi De Renal xonim. "Bolalar juda yaxshi o'qishyapti. Buning uchun u ozmuncha mehnat qildim axir. Shunday ekan, bir kungina ertalab ular bilan mashg'ulot o'tkazmasa nima bo'libdi?" "Yo'q, rostini aytish kerak. Erkaklar ulguday qo'pol xalq bo'ladi." De Renal xonim umrida birinchi marta dilida eridan o'ch olgisi keldi. Boyonlarga nisbatan Julianning qalbida jo'sh urayotgan kuchli nafrat sirtiga tepay deb turardi. Uning baxtiga shu payt janob De Renal bog'bonni chaqirdi-da, birgalashib bog'ni kesib o'tadigan o'sha so'qmoqni tikanli shox shabbalar bilan to'sa boshlashdi. Julian sari payti o'ziga nisbatan aytilayotgan shirin gaplarning birortasiga ham e'tibor bermay borardi. Janob De Renal ulardan nari ketishi bilan ikkala dugona juda charchashganini bahona qilib, Julianning ikki qo'ltig'idan olishdi. Hayajon va sarosimadan qizarib ketgan bu ikki ayol o'rtasida borarkan, Julian takabburlikdan oqargan yuzi va jahl qiyofasi bilan ulardan keskin farq qilib turardi. Shu topda yigit bu ayollardan va dunyodagi barcha nozik his tuyg'ulardan nafratlanardi. "Hech bo'lmasa yiliga 500 frank daromadim bo'lganda bormi?" derdi u o'ziga o'zi. "O'qishimga yetsa bo'lgani edi. O'shanda bu janobga tupurgan bo'lardim." Ana shunday mulohazalarga berilib ketgan Julian ikkala dugonaning iltifotlariga deyarli e'tibor bermas, qulog'iga kirgan 5-6 og'iz so'z esa zardasini qaynatar, unga bema'ni, ahmoqona, ojiz gap, xullas xotinlarning safsatasi bo'lib tuyulardi. Suhbat uzilib qolmasin uchun biror narsa deyish niyatida De Renal xonim yo'l-yo'lakay erining bir fermerdan makka jo'xori poyasi sotib olgani va butun Verrierdan ana shu fermer bilan uchrashish uchungina kelganini aytib qoldi. Bu yerlarda o'sha poyani to'shakka tiqishar edi. "Erim endi bu yerga qaytib kelmaydi", deya qo'shimcha qildi De Renal xonim. U malay bilan bog'bonni chaqirib ketdi. Endi uchovlashib uydagi barcha to'shaklarga qaytadan poxol tiqib chiqishadi.
Bugun ertalab ular birinchi qavatdagi hamma to'shaklarga poxol tiqishdi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilishadi. Julianning basharasi o'zgarib ketdi. U Derenal xonimga g'alati qarash qildi-da, qadamini tezlatib, beka bilan ilgarlab ketdi. Derville xonim ortda qoldi. "Meni qutqaring," dedi Julian Derenal xonimga. "Bu ishni yolg'iz siz bajara olasiz. Bilasiz-ku axir, ana u malay meni o'lguday yomon ko'radi. Sizga rostini aytishim mumkin. Menda bir surat bor, uni to'shakka yashirib qo'ygan edim." Bu gapni eshitib, Derenal xonimning birdan rangi oqarib ketdi. "Mening xonamga hozir faqat siz kira olasiz. To'shakning deraza tomondagi burchagini sezdirmay titkilab ko'ring, kichkina qutucha topasiz. Kartondan yasalgan silliqqina qora qutucha." "Surat o'sha qutuchadami?" deya arang so'radi Derenal xonim, oyoqlari mayishib ketayotganini his etib. Ayolning ruhi tushib ketganini payqagan Julian darhol bundan foydalandi. "Sizdan yana bitta iltimosim bor, o'tinaman, xonim. Marhamat qilib o'sha suratni ochib ko'rmasangiz, bu mening sirim." "Sir deysizmi?" deya shivirlab takrorladi Derenal xonim. Xonim garchi o'z davlati bilan kekkayadigan va boylik orttirishdan bo'lak hech nimani o'ylamaydigan takabbur odamlar orasida o'sib voyaga yetgan bo'lsa-da, qalbida uyg'ongan sevgi tufayli ancha oliy himmat bo'lib qolgandi. Dili qanchalik ranjigan bo'lmasin, u Juliendan topshiriqni bajarish uchun bilishi lozim bo'lgan ba'zi tafsilotlarni fidokorlik bilan so'rab oldi. "Yaxshi," dedi uy tomon keta turib. "Demak, kichkina yumaloq qutucha, sip-silliq qora qutucha dedingiz-a?" "Ha, shunday xonim," deya javob qildi Julien. Xavf xatar sezgan kishilarda paydo bo'ladigan qat'iylik bilan. Xonim xuddi qatlga hukm qilingan odamlardek oppoq oqarib, ikkinchi qavatga ko'tarildi. Shuncha istirob chekkani yetmagandek, u birdan ko'ngli behuzur bo'layotganini sezdi. Biroq Julienga yordam berishim lozim, degan fikr unga dalda berdi. "Men qanday bo'lmasin, o'sha qutuchani olishim kerak," dedi o'ziga o'zi xonim. Shu payt u xuddi Julianning xonasi oldida xizmatkor bilan gaplashayotgan erining tovushini eshitib qoldi. Lekin xonimning baxtiga ular bolalar bo'lmasiga o'tib ketishdi. U to'shakning bir chetini ko'tarib, qo'lini shu qadar shitob bilan pahol ichiga tiqqandan barmoqlari tirnalib ketdi. Garchi og'riqqa chidamsiz bo'lsa-da, biroq hozir u buni hatto sezmadi ham. Chunki shu payt qo'li silliq qutichaga tekkan edi. Xonim qutichani shartta oldi-da, yugurib xonadan chiqib ketdi. U eri ko'rib qolishi mumkinligidan qo'rqmay qo'ygan zahoti, bu qutucha haqidagi fikr uning qalbini shu qadar iztirobga soldiki, xonim chindan ham xushini yo'qotayozdi. Demak, Julien qandaydir ayolni sevadi. Qo'limdagi manavi qutichada esa o'sha ayolning rasmi bor. Rashk o'tida yonar ekan, Derenal xonim darmonsizlanib dahlizda turgan stulga o'tirib qoldi. Xonimning o'ta soddaligi bugun ham joniga ora kirdi. Uning borlig'ini qamrab olgan hayrat chekayotgan istiroblarni biroz bo'lsa-da yengillashtirib turardi. Dahlizga Julien kirib keldi, u xonimning qo'lidan qutichani yulqib oldi-da, bir og'iz ham so'z aytmay o'z xonasi tomon otildi va darhol kaminga o't yoqib qutichani olovga itqibdi. "Napoleonning suratiga," derdi u bosh chayqab o'ziga o'zi. Uning kelib-kelib uzurpatorga bo'lgan cheksiz nafratini namoyish qilib yurgan odamning saqlab qo'yganini aytmaysizmi? Ashaddiy realist, buning ustiga mendan jahli chiqib yurgan janob Derenal bu suratni topib olganda bormi? Odam shunaqayam ehtiyotsiz bo'ladimi? Surat orqasidagi oq kartonda qo'lim bilan bitilgan bir necha satr yozuv bor. Uni o'qigan odamning Napoleonga sajda qilishimga gumoni qolmaydi. Qachon muhabbat izhor qilgan bo'lsam, tagiga kunini yozib qo'yganman. So'nggi satrni kuni kecha yozgan edim. Butun obro e'tiborim bir zumda barbod bo'lardi qo'yardi, derdi o'ziga o'zi. Julien qutichaning lovullab yonishini kuzatarkan. Axir mening butun boyligim
ana shu obro e'tiborim-ku. Shu orqali kun ko'ryapman. Ko'rgan kunim qursin. Oradan bir soat o'tgach, g'oyat charchagan va o'ziga o'zi rahmi kelib ketgan Julianning yuragi juda toshib ketdi. Verenal xonim bilan to'qnashib qolganida, yigit xonimning qo'lini ilgari sira ham his etmagan bir samimiyat bilan labiga bosdi. Xonimning chehrasi baxtiyorlikdan gul-gul ochilib ketdi-yu, lekin shu zahoti rashkning zo'ridan uni itarib yubordi. Boyagini eshitgan haqoratlardan alamzada bo'lib turgan Julian es-hushini yo'qota yozdi. U Verenal xonimning timsolida faqat badavlat bekani ko'rdi xolos. Yigit nafrat bilan xonimning qo'lini qo'yib yubordi-da, nari ketdi. U qattiq xayolga cho'mib bog'ni kezib yurarkan, birdan alamzadalik bilan iljaydi. Xuddi o'zimga o'zim xo'jayinday bemalol sayr qilib yuribman. Bolalarga mutlaqo e'tibor ham bermayman. Agar shunday yuraversam, yana janob Derenalning haqoratli ta'na tazarrurlarini eshitishga to'g'ri keladi. Uning esa shunday qilishga haqqi bor. Shuni xayoldan o'tkazarkan, Julian bolalar bo'lmas tomon yugurib ketdi. Bolalarning kichigi Julian bu kenjatoyni juda yaxshi ko'rardi. Uning yoniga kelib erkalana boshlagan edi, yigitning dilidagi dard alam biroz yumshaganday bo'ldi. Bu hali mendan nafratlanmaydi deya o'yladi u. Lekin shu zahoti u ham ojizlikning xuddi o'zginasi degan xayolga borib, dilida o'zini qo'yib berdi. Bu bolalar meni xuddi kecha ularga olib berishgan ov itini erkalatganday erkalatishadi.